Assalomu alaykum. Obunachilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Yangilik bo'lyapti, yangilik mana. Optim yangilik. Bu xontaxtaga salafan 12 talik. Stol stol. Nechi pul bu? 250 ming so'm. Har xil размер i bor. Yana chiqarib beraveradi. Bir просто vitrina. Bu tog'ora 20 ming, 18 dan qilib beradi. Bu tog'ora. Eng bularchi? 30 ming xontaxta. Bu kichkinalar aka. Keyin kattalar ham bor, pastida kattalar ham bor. Pastda ham bor. Ayron ko'cha. Mana, короче, zakazga ham nima bo'lsa ham tikib beraveradi. Telefon qilsangiz bo'ldi, nomer qoldiraman. Olsangiz katta katta dasturxon ham bor mana. Eng katta, masalan, katta uylarga, xontaxtalarga kerak bo'lib qolsa, 5 metr, 6 metrgacha bor. Undan ham kattasini ham qilaveradi. Zakaz olaveramiz, короче. Nomerni qoldiraman hozir.